Hayotda har qanday yutuqlar ham qiyinchilik va mehnat evaziga keladi. Oson erishildimi, demak uning qadri bo'lmaydi. Colin Powell aytganidek, orzular, maqsadlar sehr yordamida amalga oshib qolmaydi, balki bu yo'lda sizdan ter to'kib, og'ir mehnat qilishingiz talab qilinadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi video ingliz tili darsi bo'lmaydi. Aksincha, qanday qilib ingliz tilini, nafaqat ingliz, balki har qanday tilni ham tez va samarali o'rganish uchun maslahatlardan iborat bo'ladi. Agar siz tayyor bo'lsangiz, qanoti boshladik. Nima sababdan ingliz tilini o'rganmoqchisiz? IELTS topshirib chetelga ishlashga yo o'qishga ketish uchunmi? Yo bo'lmasam ingliz tili fakultetiga topshirish uchunmi? Do'stlaringiz oldida men ham ingliz tilini bilaman deb mag'rurlanib yurish uchunmi? Yo bo'lmasam chet eldan kelgan sayyohlar bilan bemalol muloqot qila olish uchunmi? Buning ahamiyati yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham siz nima sababdan o'rganmoqchiligingizni bilib oling. Agar buni bilmasangiz, unda bu biroz qiyin masala. O'sha sababni aniqlab olganingizdan so'ng esa oldingizga maqsad qo'ying. Shu vaqt ichida ingliz tilini shu darajada o'rganaman. Aytaylik, siz bu tilni umuman bilmaysiz va bir oy ichida boshlang'ich darajani o'rganib, o'zingizni bemalol tanishtirib, muloqotga biroz qiynalsangiz-da, qarshingizda turgan insonni 50% tushuna olishni maqsad qildingizmi? Demak, bu albatta amalga oshadi. Lekin hech qanday maqsad ham harakatsiz amalga oshmaydi. Olma pish, og'zimga tush deb o'tiraversangiz, ingliz tili o'zidan o'zi miyangizga kirib qolmaydi. Shunday ekan, kuniga hech bo'lmaganda 10 daqiqa vaqt ajrating bu narsaga. Qisqa video rolik ko'rasizmi? Darsliklar bilanmi? Qisqa suhbatlar yoki bo'lmasam so'z yodlaysizmi? Farqi yo'q. Nima bo'lganda ham bu narsaga vaqt ajratsangiz bo'lgani. Duolingo degan ilova bor. Telefoningizga yuklab olsangiz va undagi vazifalardan bajarsangiz ham ancha yordam bo'ladi. Qaytgancha birga grammatikani o'rganaman deb vaqtingizni bekorga sarflamang. Boshlanishga to be fe'lni biling, shu yetadi. Hozir siz nimaga deb o'ylayotganingiz aniq. Bir savol. Tug'ilganingizda chaqaloq vaqtingiz, gapirishni endi o'rganayotganingizda siz ona tilingizni grammatikasini o'rganganmisiz? Yoki bo'lmasam yozishni o'rganganmisiz? Xuddi shunday gap. Birinchi navbatda eshitishni o'rganish kerak. Eshitib o'rgansangiz, grammatika ham o'z-o'zidan joyiga tushadi. Bolalar uchun ertaklarni eshitishingizni maslahat bergan bo'lardim, chunki ularda oson so'zlardan foydalaniladi va o'rganishingizga osonroq bo'ladi. YouTube'dan Stories for Kids deb izlasangiz, siz bilgan ancha-muncha ertakning inglizcha tarjimasi chiqadi. Inglizcha sokin taronalar hamda dialoglarni eshitsangiz ham bo'ladi. Faqatgina eshitish bilan cheklanib qolmasdan, so'zlarning qanday yozilishini ham o'rganing. Buning uchun esa kitoblar o'qishni maslahat bergan bo'lardim. Katta-katta badiiy asarlar emas, bolajonlar uchun yozilgan kitoblarni o'qing. Yoqtirgan qo'shig'ingizni matnini o'qing, tushunishga harakat qiling. O'qiganda ham ovoz chiqarib o'qing, chunki ham o'qib, ham eshitsa, esda qolishi osonroq bo'ladi. Agar so'zlarning qanday talaffuz qilinishini bilmasangiz, Google Translator yordamida eshitib o'rgansangiz bo'ladi. Kitobni o'qiganda gap nima haqida ketayotganini tushunish uchun esa so'z boyligingizni oshirishingiz kerak. Bu degani lug'atni qo'lga olish vaqti keldi degani. Lekin bu bilan o'tirib olib lug'at kitobingizni boshdan oyoq yodlab chiqing demoqchi emasman. Chunki bu yo'l bilan hech nima esingizda qolmaydi. Yangi so'zlarni yodlashning 3 ta oson yo'lini sizga aytib o'taman. Birinchisi. Har kuni ertalab o'qishga, ishga yo bo'lmasam biror joyga borasiz, to'g'rimi? Yo'lda ketayotganingizda esa ko'zingiz har xil narsalarga tushadi. Bu sizga berilgan imkoniyat. Ko'zingiz tushgan narsalarni inglizcha tarjimasini aytib keting. Masalan, avtobus, bus, bino, building. Bularni bilasiz va ko'zingiz kaptarga tushdi. Ikkilanib qoldingiz. Darrov kaptar so'zini telefoningizga, yo bo'lmasam yon daftarchangizga yozib oling. Kun davomida bilmagan so'zlaringizni yozib olsangiz, kechki vaqt ingliz tiliga vaqt ajratganingizda bu so'zlarning ma'nosini izlab o'rganing. Bunda esa sizga lug'at ham shart emas, chunki Google Translator orqali topsangiz bo'ladi va eshitish imkoniga ham ega bo'lasiz. Bir narsani aytib o'tsam, Google Translatorni to'liq gaplarni tarjima qilishga ishlatmang. Chunki hamma vaqt ham to'g'ri tarjima qilmaydi. Bitta-bitta so'zlarni esa bemalol tarjima qiladi. Xo'sh, tarjimasini o'rgandingiz. Endi bu so'zlarni o'sha narsani har ko'rganda takrorlang. To esingizdan chiqmaydigan darajaga yetguncha. Gaplarni o'rgandik. Endi ertasi kun ko'rganda bemalol pidgin deb ayta olamiz. Ikkinchi yo'l. Post-it method. Ya'ni o'rgangan so'zlaringizni kichik qog'ozga yozib, ko'zingiz tushadigan joyga ilib qo'ying va har ko'zingiz tushganda esa takrorlab olasiz.
Va bu narsani uy buyumlariga nisbatan ishlatsa ham bo'ladi. Masalan, devor, wall. Yozamiz. Va yotishtirib qo'yamiz. Va shu tarzda davom etaveramiz. To'g'ri, bu yo'l bilan uyingiz kichkina qog'ozlarga to'lib ketadi, lekin foydasi bor. 3-chi yo'l: solishtirib, qiyoslab o'rganish. Boya aytganimdek, avtobus. E'tibor bering. Avtobus. Bus. Oxirgi bo'limlari o'xshash. Shu yo'l bilan o'rgansangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasam, o'zbek tilida o'xshash bo'lgan so'zlarni, inglizchada o'xshash bo'lganlarni solishtirsangiz ham bo'ladi. Masalan, book. Book kitob. O'zbekchada esa book barak bukish deb oladigan bo'lsak, shunga o'xshab taqqoslab o'rgansangiz ham bo'ladi. Sababni aniqladik, maqsad qo'ydik, vaqt ajratdik, eshitishni va o'qishni o'rgandik, so'z yodladik. Endi navbat bularni amalda qo'llashga keldi. Har qanday tilni ham bu tilni gapiruvchi mahalliy aholi orasida o'rganish oson. Demak, bu til ko'p gapiriluvchi, bizning sharoitda esa ingliz tili ko'p ishlatiladigan davlatga sayohat qilish yoki bo'lmasam ingliz tilini yaxshi biladigan do'st topishimiz kerak. Bu do'st bilan nafaqat SMS yozish, balki og'zaki suhbatda ham bo'lish kerak. Ingliz insonni qayerdan topaman deyishingiz mumkin. Bu savolga esa sherigingiz mahalliy ingliz tili gapiruvchisi bo'lishi shart emas, tilni yaxshi bilsa bo'lgani. Interpals.net degan veb-sayt bor va bu veb-sayt boshqa tillarni o'rganmoqchi bo'lgan insonlar uchun juda ham yaxshi. Chunki bu yerda har xil davlatdan bo'lmish turli millat vakillarini uchratsangiz bo'ladi va o'zingiz uchun ingliz tilini biluvchi do'st topsangiz ham bo'ladi. Bugungi video shulardan iborat edi. O'ylaymanki, bu maslahatlar siz uchun foydali bo'ldi va ingliz tilini o'rganishingizga oz bo'lsa ham foydam tekkan bo'lsa, bundan xursand bo'laman. Hayana bir gap. Sizlarga yana ham foydam tegishi uchun Telegram kanal ochdim. Bu yerda sizlar uchun qisqa hikoyalar, videoroliklar hamda vazifalar va shunga o'xshash boshqa narsalarni qo'yib boraman. Ssilkasini esa video ostida qoldiraman. Albatta qo'shiling. Kim nima deyishi yo nima bo'lishidan qat'iy nazar o'zingizga ishoning. Harakat qiling. Va siz albatta mehnatingiz samarasini ko'rasiz. Keyingi videolarda uchrashguncha salomat bo'ling.